Dostlar, qaraylar, mana bu stulni tomosha qilinglar. Atechenta machalkasi chotki uncha-munchaga o'tirib qolmaydi. Zo'r ishlab chiqarilgan prochni. Lesnisi yog'ochi, ya'ni mustahkam prochni materialdan qilingan. Mana shu stulning narxi bor yo'q 250 ming so'm ekan. Narx qancha tushib ketgan. Hozir qaraylar, mana bu yerdagi stol va stullarni hammasini narxlar bilan tanishtirib chiqamiz. Bu yerni tanishgandan keyin esa mana bu yerda ham bor, mana ko'ringlar. Mana bu stul undan ham chiroyli, ha? Chotki stul, ha? Xo'p, buni iniga va uzunligi necha va puli necha pul, dastlabkasi qanaqa, shular haqida hammasini informatsiyasini beramiz. Adres Andijon viloyati, Oltinko'l tumani. Videorolikni boshlaymiz. Boshlashdan avval agar sizga malol kelmasa, qiyin bo'lmasa bittadan like bosib qo'yinglar. Biz esa videorolikni boshladik. Mahammad jon, qalaysiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Zo'r kelib oldingiz. Ayamlar bilan aka. Rahmat. Qarang, manalarni zo'rligini. Stullarni chotga-chotga qilgansiz. Xolosa aka, assalomu alaykum. Akalar, hurmatli obunachilar, ko'ringlar, mana ishlarimiz xudo xolosa sikitga bo'ldi. Stul arzon. Stul donasiga xudo xolosa 250 ming so'mdan qilib beriladi. Tuymali bo'lgan. Orqalarida DPS-i bor. Xudo xolosa mana. Do'stim, qarang, mana bu ishlangan materiali nima bu materiali? Chester bo'lgan. Chester material. Machalkalarimiz aka, xudo xolosa o'tirsa, o'tirsa bukchayib qolmaydi, yana ishib qaytib ishib chiqaveradi, xudo xolosa inshaalloh. Yog'och nima bunda? Yog'ochi listva aka. Listva, ya'ni listvinisi deydi, rossiyskiyli. Rossiyskiy yog'och. Katta, mustahkam yog'och. Demak, narxi tushgan 250 ming so'mdan boshlanadi. Donasiga 250 ming so'mdan qilib beriladi, xudo xolosa. Nechta kerak bo'lsa, 250 ming so'mdan berishadi. Qilib berilaveradi. 100 tami, 150 tami, 200 tami bo'lsa qilib berilaveradi aka. Inshaalloh. Xo'p, bo'lmasam qarang, dastavkasini kelisha olmaymiz. Dastavkamiz aka Andijon bo'ylab, xudo xolosa, besplatni. Toshkent, Voha, Xorazmlar, Surxondaryo, qayer bo'lsa kelishilgan holatda shopularimiz bor aka. Yetkizib beriladi, xudo xolosa, inshaalloh. Keyin xudo xolosa bu xonlarimiz peshxon bo'ladi. Buru 10 ga 275. Bunimiz xontaxta bo'ladi. Monusini bunday yotkizsanglar, xontaxta bo'ladi. Xontaxtaga aylanadi. Puxta ishlangan, sifatli, baquvvat. Mana bunisi nima? Mana bunisi. Laminat bunisi, rossiyskiy, zavodskoy. Do'stlar, tomosha qilinglar. 12 talik stol stullar, stullarning narxi 250 ming so'mdan любой joyga yetkazib berishar ekan. Siz qayerdan tomosha qilayotgan bo'lsangiz, mana bu peshxona bilan 12 talik stol stullar narxi necha bo'lib qarang. Kelisha olamiz, biz aytamiz, taqalgan narxini sotadigan. Oxirgi uydan chiqish narximiz 3 million 200 ming so'm qilib beriladi. 3 million 200 ming so'm. 12 talik komplekt. Xoling 16 talik dissimi, 12 talik dissimi kelishamiz bunisini ham narxini. Kelishdik. Biz esa dalshi ko'ramiz, ha? Xudo xolosa. Xo'p, endi bunisi mana bunaqa rangisi. Shampan. Oh, bunimiz shampan svetda. Mana. Ko'ringlar, shampan, xudo xolosa. Turetskiy material qo'yilgan, machalkalarimiz ham qalin, inshaalloh. Uncha-munchaga uxlab qolmaydi, uxlab qolmaydi, xudo xolosa. O'tirgan sari ko'tarilib chiqaveradi. Keyin orqamiz orqasiga dab qo'yilgan. Bir xilgisi material qoplab dab qo'ymaydi. Bandikcha qilib qo'ygan, chiroyli bo'lsin deb, xudo xolosa ishlarimiz puxta. Mana bemalol fasoni chiroyli. Ko'raverasizlar. Listvinisi ham bu yer? Ha, listva aka. Listva. Bu yerdagilar hammasi listva? Ha, bular listva hammasi. Endi bu ham 12 talik. Bu ham 12 talik. Peshxona eniga va uzunligiga. Burun 10 275. Teng ekan bu bilan. Teng, bir xil keng. Prosta rangida kraskasida farqi bor. Sifatiga ham baho berib qo'yasizlar. Stulining narxi nech bo'l bunaqa, bunaqasini? Buniki ham mana shunaqa narxda qilib beramiz. 250 ming so'mdan qilib beramiz. Mana 250 ming so'm deb yozganimda mana shunaqa ko'pgina stullarni donasini har biriga 250 ming so'mdan olib ketasiz degan ma'noda yozganman. Bu ham mana peshxon bo'ladi. 12 talik nech pulga berasiz endi, do'stim? Bunisini ham aka xudo xolosa 3 million 200 ming so'm qilib beramiz. Kitga bo'ladi. Ishlab chiqaruvchi o'zingiz. Ishlab chiqaruvchimiz o'zimiz. Uyda tadbir bo'ladi, xudo xolosa. Gap yo'q. Endi mana bunaqa rangisini. Xo'p, zo'ra azizlar. Bunisi usullar. Bunisi koричневый svetda bo'lgan. Koричневый. Koричневый svetda bo'lgan. Ota bobolarimiz xuddi mana shunday mebellarni ham boshqalarni ham mana shu svetda qilingan, xudo xolosa, ashu ommaviy zamonaviy o'lmaydigan svet. Machalkalarimiz ham qalinda bo'lgan.
Turetski materyalda bo'lgan. Buni ham orqalari bantichcha qo'yilgan. Go'zal bir fason qilingan. Dib qilingan orqalari. Baholasa ishlarimiz chotki, behijolat. Listoy yog'ochi qattiq yog'och bo'ladi. Qattiq yog'och. Chunki sinavermaydi mana bu stullar. Gap yo'q lekin. Bu ham shuna qarang. Buru 10ga 275. Bu ham kontaktda bo'ladi aka. Mashinasinda yotkisi kontaktda bo'ladi. Videomiz davomida ko'rsatib beramiz, xudo xolasa inshaalloh. Buni ham narxi 3 million 200 ming so'm. Buni ham narxi 3 million 200 ming so'm aka. Do'stlar, arzon joy. Oltinko'l bilasiz, mana shunaqa ishlab chiqarishga juda zo'rda stol stullarni. Va o'sha ishlab chiqaruvchilar arzonlari ham bo'ladi, qimmatlari ham bo'ladi. Mana shu insondan xohlagan vaqtingizda telefon qilsangiz, ko'tarib javob berishadi. Sizga yetkazib berishadi, transport kelsangiz. O'zingiz kelsangiz, agar qo'shningiz yoki biron bir joydan transport topib olib ketaverasiz. Biz esa dalshi ko'rishda davom etamiz. Mana bu yerda, mana buni qarang, buni qarang. Mana sizlarga stol va stullar. Mana turetski material. Atichenta, qarang, atichenta. Machalkalarimiz baholasi. Bunda bitta minus taraf bor-da, aka. Qarang. Qanday? O'tirsangiz turgingiz kelmaydi-da. Ey, albatta, baholasa. Yumshoqqina. Obunachilar. Yumshoqda hozir. Baholasa bu ishlarimiz. Kobra posonda bo'lib, oldilari ham bukilgan. Endi o'tirganingizda ham bukulani mana belingiz buk. Ana quchoqlab oladi, xudo xolasa inshaalloh zo'r ishlangan mana behijolat ishlarimizga. Hech qayeringiz botmaydi. Bu orqalari ham xudo xolasa mana splashno bo'lgan, dipsi bor, behijolat. Hali uzun mehmonxonalarga mana shulardan qo'yib qo'ysangizmi yoki mana bunaqaligi remontingizga hali devorga qilingan abo'yga qarab. List va yog'och. List va yog'ochda bo'lgan. Stulining narxi. Stolunun narxi donaga 280 ming so'mdan chiqadi. 280. Nimaga bu qimmat deganlarga? Ha, deganlarga videomiz davomida ko'rsatib o'tamiz. Qayerda farqi bor, qanday farqi borligini ko'rsatib o'tamiz. Buni ham xona buru 10ga 275 bo'ladi. Ko'tarsangiz, 5 xon bo'lib tushadi. Stollarni ovorib turib, stollar tashqariga olib turib, o'zini 5 xon qilib o'tirsangiz 12 ta emas, bemalol 15 ta 16 ta odam kuzatsangiz bo'laveradi peshxon qilib. Endi qarang, bu yerda hammasi pachta 12 talik ekan, 8 talik yasaysizlar. Qilinadi, 8 talik, 6 talikmi, 6 talik, 4 talikmi desangiz ham qilib beraveradi, xudo xolasa. Inshaalloh qo'llaringizga zakazga qarab, zakazga qarab qilib beraveradi. Kattasi 24 talik bo'ladi. 24 talik bo'ladi. Uni ham yasab beramiz. Qilib beramiz uni, xudo xolasa inshaalloh. Agar 8 talikdan tashqari boshqacha 6 talik, 10 talik, 12 talik, 24 talik kerak bo'lsa, ustiga bemalol yozib berasiz, telefon qila olasiz. Mana bu. Buni ham mana karishniy svet. Xudo xolasa ishlarimiz chotki ishlangan. Tüymeli bo'lib, machalkalarimiz ham qalin qo'yilgan. O'tirsangiz bukchayib olmaydi. Yana qaytib ishib chiqaveradi. Bunda ham o'sha minus bor ekan. Minus, ha. O'sha minus bor ekan. Oldin purgiz kelmaydi. Ha, shunday. Mana bularning orqasi dipsi bor. Xudo xolasa ishlarimiz baquvat, obunachilar. Bemalol zakaz qilsanglar bo'laveradi. Baquvat stolli, stolli rangi ham zo'r ekan, stolli mana peshxona. Ha, sveti xudo xolasa o'lmaydigan svet. Qarang. Zo'r. O'ziga yarashgan rang, rang tanlash ham bitta dizayn haligi mahoratda bu. Buni ham xonimiz buru 10ga 275. Nimaga bu kichkina desanglar ham, kattadan desanglar ham kattadan qilib beramiz, 14 talik, 16 talik desanglar ham 16 talik ham qilib beramiz. 24 talik, 30 talik desanglar ham 30 talik ham qilib beraveradi. Menga mana shu rang. Rang bo'yicha mana shu rang yoqdi, hammasi bir xil, lekin rang yoqdi. Do'stlar, yoqqani uchun bittadan lak bosib qo'yinglar, agar kimga yoqqan bo'lsa shunaqa rang. Menga ham yoqdi deb yozib qo'yinglar. Lak bosinglar. Bu stulining narxi nech bilib turadi? Bu ham aka, Rustamjon aka 280 ming so'mdan. Narxi dona 280 ming so'm. Zo'r, lekin sifatga qo'yilgan narx ancha past, lekin 280 ming so'm. Mana yaqinlashtirib ko'rsataman, iplari ham bor ekan mana bu yerda. Hop, mana zo'r. Ishlarimiz behijolat bo'ldi. Endi shunoq nech bo'l? Hop, splashno bo'ladigan bo'lsa, mana shu 12 taligimizniki, bularniki 3,5 million so'm narxi aytyapmiz.
3,5 milyon so'm. 3,5 milyon so'mdan haydi. Bizni Qozog'iston ham, Qirg'iziston ham tomosha qilishadi, mabodo. Inshaalloh u yoqqa ham yetkazib beramiz. Yetkazib berasizlar-a? Xo'p, dastavkalarni qilib beramiz, xolos. Endi mana bu rangni ko'ramiz. Bu ham shampan emas, zo'r lekin. Shampanmi bu? Shampan. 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 Zo'r. Xo'p, yaqinlashtiramiz. Mana ko'ringlar. Yaqin keldik stulga. Endi ham xuddi o'sha meni o'tirsangiz turgingiz keyin. Xuddi shunaqa bu ham. Stulning narxi 280 ming bu. Ha, 280 ming so'mdan. Bu donaga chiqsa 280 ming so'mdan chiqadi. List va yog'ochi, rossiyachka laminat ko'tarsangiz peshxon bo'ladi. 1275 12 talik narxi 3 million 500 ming. Adashmasam. Ha, xuddi shuna 3 million 500 ming so'mdan. O'zim ustiga aylanib ketdim, sotuvchi aylanib ketdim. Narxi 12 taligimiz 3 million 500 500 ming so'mda 3,5 million so'm. Ha, 3,5 million so'mda. 14 talik deydigan bo'lsa, 16 talik deydigan bo'lsa, xudo xolasa kelishilgan holatda qilib beramiz. Yo'sa berishaveradi bular. Zo'r. Muhammadjon, keyin stullarni bir solishtirib ko'raylik-chi, mana bu yerdan bitta oldik-a. Aha, xudo xolasa oldik. Mana Rustamjon aka, farqini ko'rsataman, video davomida dedim. Mana bu 250 ming so'm, aytib qo'y. Bu 250 ming so'mdan. Bu yerdagi 250 ming so'mning stullardan. Mana bu esa, mana bu tarafdagi 280 ming so'm. 280 ming so'mdan. Farqi Rustamjon aka, necha bo'yimizda farqimiz bor? Kemono gulimizda farqi bor. Atirgul. Keyin aka, bu spinkamiz. Bu spinkamiz kalta spinkada bayra teshik. Mahsulotimiz bir xil. Materiali ham yo'g'i bir xil. Pishiqligi bir xil. Pishalagi ham bir xil. Prosta rangida farqi bor i buni ko'rinishda farqi bor. Spinkan splashno bo'lgan buniki, splashno tushgan. Buniki kalta tushgan. Bu tagi ochiq. Bunda qulayligi, bunda ko'targanda qulay. Ana ikkita qo'l bilan ko'taraman. Qulayligi bitta qo'lda ko'tarasiz. Buni aka, buni ikkita qo'lda ko'tarasiz. Orqasida, orqasida. Orqasi mana, oldi orqa bir xil. Mana bular ham qadam chiqilgan. Zallari ham orqasi ham bir xilda bo'lgan. Aşağıda 30 ming farqi bor ekan dostlar. Mana bu 250 ming so'm, ya'ni bu 280 ming so'm. Keyin yana bitta narsa, nimaga yong'oqdan yasalgan stolsular ko'rinmayapti? Aka, Rustamjon aka. Xo'p. Bu listvagimiz, listlangimiz hozirgi paytda yong'og'imiz bo'lyapti aka. Zakazlar tushyapti aka. Zakazlar tushyapti-da. Zakatopkamiz bor mana yong'oqdan. Xudo xolasa zakaz bo'lyapti, bo'lyapti, qilinyapti aka, chiqarib yuboryapmiz. Hozirgi momentda mashinalarimizdan chiqib ketadi xudo xolasa inshaalloh. Bugun chiqarishimiz kerak xudo xolasa. Endi aka yong'oqqa keladigan bo'lsa, yong'og'imiz aka zakazga qarab qilinyapti aka. Qo'lbozam yong'oq bor ekan sizda, yong'oqdan qilinyapti ekan. Listvadan zakaz tushsa qanchada jo'natasiz? Hozir tushsa misol uchun. Bugun listvadan bugun tushadigan bo'lsa, hop bir hafta narversini olinaveradi. 4 kun, 5 kun narversini olinaveradi. Bir hafta 4 kun, 5 kun ana shunaqa narversi olinadi aka. Xudo xolasa yetkazib beramiz. Do'stlar, bu bozor emas, chunki bozordan olib ketib sotishadi. Ustiga jijja-pichoq pul qo'yib ishlashadi endi. Shuning uchun bu yerda ishlab chiqaruvchi bo'lganicha arzon bo'lgani uchun odamlar bu yerga zakaz berib 4 kun, 5 kunda olishar ekan. Yong'oqdan ham, yong'oq daraxtidan ham xuddi shunaqa berasizlar. Xuddi shunaqa qilib, qanaqa svetdan desiz. Bu yog'inimi, bundaymi, qaysi biridan desiz, svetini tanlaysiz, materialini tanlasiz, monomaterialdan katalogini tashlaymiz, tanlasiz, kapalay deysizmi, xurram deysizmi, qilib beringlar, xohlagan materialingizni qilib beramiz. Gap yo'q, xurrammi, kobrami? Ha, qilib beringlar, kapalaymi, kobrami? Qilib berishaveradi. Stol stullarini as ustalari, professional yasovchilari. Do'stlar, mana shunaqa ishlayotgan постоянно taqqatsa allo deb javob beradigan nomeringizni aytavering bo'lmasa. Aka, ishlayotgan nomerimiz 94lik 008 3552. Yana bitta nomerimiz 93lik 106 3190 постоянно ishlaydi. Video telefon qilsanglar ishlaydi. Telegram, WhatsApp bor ikkita nomerda ham. Hammasi bor. Inshaalloh. Do'stlar, mana ishlab chiqaruvchi xonadonga kelgan edik. Atayin sizlarga stolsizlarni arzonni ko'rsatish maqsadida mana ko'rsatdik. Istagan vaqtingizda mana bu yerdagi nomorga telefon qilavering. Biz ham yozib qo'yganmiz. Shu usta ko'tarib javob berishadi. Qancha stul kerak bo'lsa, shuncha stul jo'natishadi yoki o'zingiz olib ketasiz. Qanchalik kerak bo'lsa ham, 12 talim, 8 talim, 24 talim
hammasidan yasab berishadi. Biz esa ko'rsatuvni mana shu yerda yakunlasaymiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.